Lexus laqabli Volga, jigar. Bunga qancha umr, qancha mehnat ketgan. Oldindan bitta like bosib qo'ying. Полный иномарка bo'yatibdi. Necha объем li motor qo'ygansiz bunga? 4.3 Lexus motor, 3UZ FE. Sotilar ekan, jigar. Срочно bitta like bosib, yaqinlaringizga tarqatib qo'ying. Men bunaqasini ko'rmadim. Tezligi menimcha bir 3-4 sekundlarda chiqsa kerak, a? Shunaqa tezroq agar eplasa, ходовой Mark 2 qo'yilgan, hamma narsasi. Oldi faqat suportini almashtirdik, motor kuchliligi uchun, to'xtashi uchun опорный disk Mustangga qo'yildi, suporti bilan birga. Полный kuzov такой нарда грей qilib, ha, bo'yalgan ekan. Salonda qarang buni. Voy, voy, voy. Va motor maxluq bo'yatibdi, ishoning. Har bitta detali, ruldan tortib торпедка, обшивка, сиденья lar ham boshqa mashinanikimi? BMWniki X5 iki. Tablolar ham bor, электронный. Voy, yomon ochilarga bor-ku bossa. Cho'chidim oxirigacha bosishga. Qancha vaqt ketdi shuni yig'ishinglarga? 6 yilcha vaqt ketdi. Sekin-sekin, аккуратно yig'dik. Mehrni berib, har bitta запчасть ini qatladandir olib kelib, topib, mana uyushtirib qarang, hayqirib turibdi bor-ku. Так, nechi pulcha xarajat bo'ldi bu mashinaga, bilasiz? 30 mingdan oshgan. Hoji aka, siz bir proyekt qilibsiz. Uddaladingiz-ku. Nima sotyapsiz o'zi? Otaxonga yig'ib bergandik. Tezligi слишком kuchli qilib yuboramiz. Eplolmadilar. 30 mingdan ham balon bir narsalar dedilar. Qalblarga qo'l solib, rosa savdolashdi. Adashmasam 27 mingga, ha, xudo xohlasa. 27 уже taqalganini qilib beramiz. Mehnat, sabr, asab qancha ketgan bunga. Bu olgan odam Boricha. полный ko'rgazmalardan bemalol qatnasha oladi. Bemalol, спокойно birinchi o'rinni olishsa bo'ladi. Agar eplab o'sha yerda qatnashishga sal шустрый bo'lsalar bo'ldi. Xullas, hech qanaqa ishi yo'q. Olgan. Полный bosib Olsa yursa ham maza qilib yuradi. Aybi yo'q. Bo'ladi. Driftga ham agarda driftchilar bo'lsa, olsa bo'ladi. Orqasidan bitta задний bo'lsa, блокировка qilsa bo'ldi. Mana shunaqa необычный, hech kimda yo'q mashinalarni yaxshi ko'radigan. Hoji aka tanishlaringizga tarqatib qo'ying. Barakasini bersin, jigar.